Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Qon bosimi pasayib ketganda quyidagi damlamadan foydalaning. Shunday insonlar borki, ularda past qon bosimi vegetativ asab tizimiga xos tug'ma xususiyat hisoblanadi. Qon bosimi o'lchanganda raqamlar 105 ga 70 ko'rsatkichidan past darajani ko'rsatsa, bu gipotoniya deb ataladi. Uning alomatlari bosh aylanishi hamda og'rishi, ko'ngil aynishi, umumiy holsizlik. Past qon bosimi ko'pincha yurak sohasidagi yetishmovchilik belgisi hisoblanadi. Bunda qon yaxshi aylanmaydi hamda tomirlar bo'shashadi. Bunday holatlar yurakning yallig'lanish, endo va miskarditlar fonida yuzaga keladi. Quyidagi tavsiyamiz sizga asqotishi mumkin. Jenshen tindirmasi tetiklashtirish xususiyatiga ega. Yurak shishini yaxshilaydi. Qon bosimi pasayib ketganda 2 hafta davomida kuniga 3 mahal 15-25 tomchidan qabul qiling. Dozasi oshib ketmasligi kerak. Aks holda uyqusizlik, bosh og'rig'i kelib chiqishi mumkin. Yarim choy qoshiq zanjabil kukunini achchiq damlangan 1 stakan shirin choyga aralashtiring. 1 hafta davomida 3 mahaldan ichasiz. Dozasi oshib ketmasin. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.